Kızlar bana bizden yan gelip modellerimiz yetip geldi. Bana 2023 yazdığı kupalaya. Solup sesler zamanladı. Kim bu kitleyem deyem çırağıyla çıkadı bu. Bu kit yakılışken acayip. Bana arçılgen arçılmagen mandarilerimiz. Bu kadar katta emas, kichkina emas, o'rtacha, bemalol, bularni ham alohidadan qilib, yoki buketlar orasiga ham qo'yib tursa bo'ladi. Mana shishkamiz ham anchagina katta. O'zim o'ylagandan ham kattaroq hajmda ekan. Mana karomchalarimiz. Chiroyliga qaranglar, juda ham chiroyli bular. Quyonchalar oldiga yoki ularni ham buketlarga qilib tursalaringiz juda ham chiroyli chiqadi bular ham. Bizani jajji archamiz buni quyonchalarni oldiga kupalaga joylashtirishga kim buketlarni orasiga ham qo'yishga qilib mo'ljallatib yasattirdim. И mana bunaqa shishka juda ham kerak bo'ladi yangi yil bo'lib buketlarga. Unaqa ko'p katta ham emas, kichkina ham emas, bu ham o'rtacha. Mana sabzichamiz bu yil quyon yili bo'lgani uchun sabzichalar, quyonchalar, karomchalar juda ham kerak bo'ladi. Xo'sh, keyin mana bu gulni yasattirdim. Bu qanaqadir qishki kayfiyatni, yangi yilni eslatadigan gul. Buketlarga qo'yishga chiroyli chiqadi. Mana shu guldan yasattirdim. Keyin mana bu o'rtacha atirgul. Chiroyli chiqdi bu gul ham. Bunaqa grammi ko'p katta ham emas, o'rtacha bu ham. Mana bu keyin yangi yil bo'lib. Bular ham yangi yil bo'lib o'sha buketlar uchun qishki kayfiyat beradigan. Ramashkani tepaga qarab emas, sal yonga ketgandan so'ragan sizlar qizlar. Shu uchun mana shu ramashkadan yasattirdim. Mana bu yurakcha o'z buni mana bu mana qo'lqopchamiz. Mana shu qo'lqopchaga sig'adigan qilib yasattirmoqchi edim, lekin bu razmer katta bo'lib qolibdi. Ozgina katta razmer bo'libdi, shuning uchun o'zini alohida ham yasasa bo'ladi buni. Buni 8-martga asosan yurakchasini yasattirib, keyin 8-ini yasattirmoqchi edim, shunga mos qilib 8-martga ishlatsa bo'ladigan qilib. Bu o'ylagandan ko'ra kattaroq bo'libdi. Bu perchatkimiz, hozir rangi sal past ko'rinyapti buni. Yan qish uchun. Qishki buketlar alohida esa ham chiroyli qilib tursa bo'ladimi ham. Keyin chashka ko'p so'raladi, mana chashka. Ikkita burat tarelkasi i mana bu. Bu ham kupalaga bemalol sig'adigan o'lchamda. Keyin mana ustiga gul ham qo'ysa bo'ladi. Endi bizani chiroyli quyonchalarimizga navbat, qaranglar buni qanaqa shirin quyoncha. Juda ham yoqimtoy. Qo'liga qo'ysa bo'ladi, bemalol sig'adi. Mana. Oldiga keyin mana karomchalardan qo'yib. Mana karomcha yoki archa. Archam sig'adi. Keyin mana bunaqa kichkina sabzichalar yasattirdim. Uni orqasiga kichkina o'sha zelenlardan qo'yib chiroyli qilsa bo'ladi mana. Oldiga mana shunaqa sabzichalarni qo'ysa ham sig'adi ana shuncha narsa bilan mana. Sig'adi. Ozgina turib joylashtirsa bo'ladi. Qaranglar qanaqa chiroyli ko'rindi. Ham archa, karomcha, sabzichalar, quyonchani o'zi ham sig'di mana. Xuddi shunday bizda keyin yana bitta mana sabzi ushlagan quyonchamiz. Qaranglar qanaqa chiroyli, yoqimtoy quyoncha bu ham. Xuddi shunga o'xshab, buni ham shunday qilib joylashtirsa bo'ladi. Mana. Bu ham bemalol sig'adi. Qaranglar qanaqa chiroyli ko'rinadi. Bizda yana bitta yoqimtoy quyoncha mana. Instagramda shu quyonchani rasmi juda ham ko'p ekan, o'zim yoqib qolgani uchun mana shuni yasattirdim. Ozgina kattalik qilarkan kupalaga. Uni yasagandan keyin mana bu pastidan ozgina kesib sovun bo'ladi-yu. Sovun ozgina kesib joylashtirsa bo'ladi. Hozir ozgina kattalik qilyapti kupalaga.
çıkmış kim bilsin de yana bitti manam ne kadar cacigine çıraylı kuyon çıkarayla yokum toylı gene bunu. Bana kuyon çamız. Hoş bizi de yana bitti. Aksesuarımız bu. Kuyonçalarımız için. Bana. Kuyonçalarımız için döşekçe. Mama şuna kalıp joylaştırsa buladı. Hoş ki mama kısılıp kılıp üstüge koysam buladı. Bunda salgına kadar kılarken. Aytganimda agar mana shunaqa qilmoqchi bo'lsangiz, takidan ozgina kesib, keyin gilamchani ustiga qo'ysa bo'ladi. Mana qo'lqobimizga mos keladigan gulchamiz. Önçelerimiz yok ki bana bu sabzı planı göreleştirse böyle bir